Assalomu alaykum. Xudo xohlasa, yana bitta obyektimizni bitirib oldik. Bu Farg'ona viloyati Quva tumani, Toshkent ko'chasida joylashgan joyimiz. Batga xudo xohlasa jami 97 kvadratu 107 kvadratu necha santimetr material ketdi. Ochinchi, Ozodbek. Водостойка lariga, hamma yog'iga ahamiyat berib ko'rasizlar. Xudo xohlasa, mana burchaklariga yopib eshikni. Hamma yog'iga baho berib qo'yasizlar. Nihoyatda o'ta go'zal. Endi bu matviy pastligini hisobiga блеск bo'ladi baribir tunigida, mana yopilgan tomoni holatlari. Chiroqlarimizni yoqib ko'rsatamiz. Xudo xohlasa, chiroqlarimiz ham juda boshqacha chiqdi. Kimga xudo xohlasa shunaqa xizmatlar kerak bo'lsa, bir qator aloqaga chiqaverasizlar. Endi man 06 formatda olyapman. Bir formatda olsam sig'mayapti. Ha, endi boy ko'rganga boy yetmaydi.